Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Bugungi videoyimizda Rasul Kusherbayev to'g'risida bo'ladi. Va juda ko'p odamlar Shuhrat Musayev bu borada o'zingizni fikringizni bildiring. Shuhrat, nega gapirmayapsan? Shuhrat, nega jimsan? Va hokazo gaplarni gapirishdi. Men Rasul Kusherbayev o'z lichkasiga yozib qo'ygandim. Birat xizmatlar bo'lsa, yoningizdamiz, esichu aloqadaman deb yozib qo'yganman. Unaqa panika qilaveradigan holat bo'layotgani yo'q deb o'ylayman lechinaman. Chunki misol siyosiy taraflama olib qaraydigan bo'lsa ham bosim o'tkazishlar endi o'zidan misol kattaroq urovingda o'tiradiganlar taraflama har xil gaplar bo'lishi yoki kimdir haqiqatni aytganda unga nisbatan o'sha haqiqat yoqmaydiganlar gapirib ish qilishi bu tabiiy holat. Albatta bu narsani bilgan biladi, bilmagan yo'q. Endi Rasul Kusherbayev to'g'risida o'zimni shaxsiy fikrimni aytib o'tadigan bo'lsam, men u insonni hurmat qilaman. Haqiqatan ham hozirgi kunda bizni jamiyatga ozmi ko'pmi o'zini hissasini qo'shayotgan inson, undan tashqari mana xalqqa foydali bo'lgan qonunlarni chiqishi tarafdori deb hisoblayman. O'sha xalqqa foydasi yo'q, ya'ni xalqqa foyda keltirmaydigan qonunlarga qarshi chiqishini ham buni hamma biladi. Albatta deputat, har bir deputat o'z o'rnida, birinchi o'rinda xalqqa manfaati uchun chiqish kerak. Chunki manfaat xalqniki bo'lmasa, jig'ildonniki bo'ladigan bo'lsa, u deputatdan xuddi Coca-Cola'ni qopqog'idek to'k bo'ladi-da. Probkadek gap. Shu probkadan qanchalik foyda bo'lsa, xalqning manfaatini o'ylamaydigan deputatdan ham xuddi shuncha foyda bo'ladi. Endi Rasul akam qilayotgan ishlarini ko'ryapmiz. Ancha tanqidiy ishlar qilyaptilar, gapiryaptilar. Kerak bo'lsa o'sha yig'ilishlarda ham, Oliy Majlisda ham, boshqada ham hamma yoqda o'zlarining fikrini bildirib, birinchi pozitsiya o'sha xalqqa foyda keltirish va xalqning hayotini, ya'ni turmush tarzini yengillashtirish tarafdori bo'lib turibdilar. Shaxsan Shavkat Miromonovich o'zlari ham "Sen hech kimga yoqmasang, menga yoqasan" degan iboralari butun internetda hamma yoqga tarqalib, odamlar bu borada menimcha tushunib yetdiki, что haqiqatdan ham hozirgi kunda Shavkat Miromonovichga paxta qo'yib faqat har xilani nima desam ekan, ig'vogarliklarni qilib, bu odam boshini egib siz yaxshi deb yuradiganlar emas, haqiqatdan ham xalqning manfaatini o'ylaydigan insonlar kerakligini o'zlari bilan ikki og'iz gap bilan tushuntirib qo'ydilar. Xo'p, hozirgi kunda Rasul Kusherbayevga o'xshagan deputatlar qancha? Bormi? Bor, bir ikkita yana men biladiganlarim bor. Endi otini aytib o'tish shart emas. Bu deputatlar orasida ham baribir bir-biriga keng g'araz ko'z bilan qarab yurishadi. No, kam. Necha yuzta deputat borligini ham bilmayman-u, lekin men 100% uverimman, 98% просто tak maydonda o'tiradigan bolelchik deb hisoblayman. Deputatlarning 98%ni. Haqiqatan ham o'sha qarsakbozlik, hech qanaqa xalqning manfaati uchun harakat yo'q. Faqat o'sha biz u qilishimiz kerak, biz bu qilishimiz kerak, lekin amalda hammamiz yo durrak, yo pirra o'ynab o'tirishimiz kerak degan gap bo'lib turibdi. Bizga Rasul Kusherbayevga o'xshagan deputatlar kerak. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Hozirgi kunda xalqqa o'ylab, xalqning ertangi kelajakdagi turmush tarzini yengillashtirib, kelajak avlod uchun bir qanaqadir yengillik kiritish bu juda ham katta va kerakli ish deb hisoblayman. U nafaqat Rasul Kusherbayev, bu yerda o'sha boya aytganda yana bir ikkita yaxshi deputatlar bor. Faqat eng kerakligi deputatlarni ham saylayotganda bor-ku, sal shiddatlirog'ini, bir duxi balandrog'ini, haqiqatdan ham qo'rqmasdan chiqib gapira oladiganlarini va xalq uchun, xalqni o'ylaydiganlarini saylash kerak edi. Va dalnishim menimcha endi shunaqa bo'ladi. Saodat opa, доброй ночи.
Sababi mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Saylov o'tdi, saylovdan keyin juda ko'p deputatlarimiz xuddi ayiqqa o'xshab uyquga ketishdi. Orada bir ikkita gaplar bo'ldi, juda ko'p qovun tushirishlar bo'ldi va hokazo va hokazo. Endi qovun tushirmaganlardan bittasi Rasul Kusherbayev deb hisoblayman. Chunki kerak paytda yugurib boryapti, kerak paytda gapiryapti, ish qilyapti. Endi buni ham kimdir kirib paxta deydi, mayli, menga farqi yo'q. Men bir yaxshi insonni yaxshi deyishim agar paxta bo'ladigan bo'lsa, paxtakor deyaveringlar. Menga manfaat ham, foyda ham yo'q. Bunda olib qarasa Rasul Kusherbayevga paxta qo'yishda. Endi ijtimoiy tarmoqda bo'layotgan vaziyat, ya'ni Rasul Kusherbayev qo'llab-quvvatlash kerak. Oyda deb bir ikkita odamga gapiryapti-da, Rasul Kusherbayev qo'llab-quvvatlash kerak, faqat unchalik oshirib yormaylar. Nimaga deb men sizlarga buni tushuntirib beraman. Sababi bu qilinayotgan ish uni foydasiga ham bo'lishi mumkin, zarariga ham bo'lishi mumkin. Agar haqiqatan ham hozirgi kunda Rasul Kusherbayevga mana shunaqa bosimli bo'layotgan bo'lsa, mana o'zlari aytgandek, o'sha organ xodimi shakal degan gapni gapirgan bo'lsa, hokimiyat taraflama bosimli bo'layotgan bo'lsa, demak, buni to'g'ri yo'l bilan hal qilsa bo'ladi. Biz misol men oddiy bloger bo'lib turib ham, men ham juda ko'p bunaqa narsalarga duch keldim. U nafaqat hokimiyat tarafdan, boshqa taraflardan zaявленияni-ku manchalik olganlar bo'lmasa kerak. Bo'ladi. Kimdir haqiqatda gapiraman deb, haqiqatda olib chiqaman deb xalqqa o'ylayman desa, uni oldida baribir qanaqadir bir g'alamislar chiqadi. U maydon shunisi bilan maydon. G'alamislarga qarshi kurashish bu oson ish emas. Odam nafaqat o'zini, balki oilasini ham xavfga qo'yadi. Qavm qarindoshini xavfga qo'yadi. Bu yerda gap hukumatni yo boshqa odamida emas, hamma joyda. O'sha hukumatimizda ham, xalq orasida ham yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Lekin xalq orasidagi odamning yomonligi 1% tegsa, hukumatda o'tirib bir qanaqadir polojeniyasi bor odamning yomonligi 95% tegishi mumkin. Shu narsalarni hisobga olib, Rasul Kusherbayevga da biz hammamiz qo'llab-quvvatlashimiz, boshqamiz hammamiz kerak, faqat bu narsani bo'rttirib olishimiz kerak emas. Chunki haligi odamlar uchun bu yana ham yoqimsizlik qilib, haqiqatan ham u kuchli Rasul Kusherbayevni даже misol og'zini o'chira oladigan darajada kuchi bo'ladigan bo'lsa, demak bu seryozni narsa-da. Unga yoqmaydigan narsalar bo'lib, ertaga Rasul Kusherbayevga bir qanaqadir ziyon yetkazib qo'yish mumkin. Endi yana bitta narsaga qo'shimcha kirib o'tmoqchiman. Ko'pchilik meni faqat chiqib gapiradi, g'iybatchilik qiladi deb bilishadi. Alloh rozi bo'lsa ulardan ham. Kimdir mana shunaqa gapirib turish kerak. Hamma jim o'tiradigan bo'lsa, ana qaranglar, hamma jim o'tiradigan bo'lsa, hech narsani hech kim o'zgartira olmaydi. Tushuninglar. Kimdir chiqadi, hamisha bo'lgan unaqa odamlar chiqib olib sirazu misol qanaqadir yomonlikni ko'rsa gapiradi, noto'g'ri ish bo'lsa ko'rsa gapiradi. Lekin shu insonlarni g'iybatchiga ham chiqarib ko'rishadi. Har xil bo'xtonlar ham qilib ko'rishadi. Tushuninglar. Hozirgi kunda internet tarmog'ida chiqib gapirayotganlar kam. Imенно chiqib o'zini ko'rsatib gapiradiganlar. Ularga ham oson deb tutmaydi. Kimdirlar o'ylaydi ochko. Xo'p, bu ochko yig'ayotgan ekan. Ochko yig'masdan sizlar chiqib gapiringlar shularning o'rniga. Sizlar ham chiqib gapiringlar ochko bo'lmasa. Bunaqa ishlar noto'g'ri-da. Kimdir mayli ochko yig'aman deb bo'lsa ham gapirsin. Shu agar qanaqadir ta'siri bo'lsa, shu xalqqa, shu jamiyatni foydasiga gapirayotgan bo'lsa, marhamat, u ochko yig'adimi? Вообще звезданутый bo'lib ketadimi, lekin foydasi tegayotgan bo'lsa, marhamat, foydasi tegsin. Hech narsa gapirmasdan faqat kommentda usan deb g'alamislik qilib yurgandan ko'ra, bu именно o'shanaqa odamlar uchun. Hammani men hech qachon yomon demayman. U aytayotgan odamlarim kim? Faqat kommentariyda so'kishi, g'avo qilishi, yaxshi insonlarni ham bo'qib borib qorishtirishni yaxshi ko'radigan odamlar. Mana shu haqida men gapiryapman. Shu gapirayotgan insoniylar qilayotgan ishni oldin qilib ko'ringlar.
uni bo'ynidagi yukni, yelkasidagi yukni ko'tarib ko'ringlar. U eshitadigan gaplarni eshitib ko'ringlar. U tinglaydigan dardlarini tinglab ko'ringlar. Ana o'shandan keyin bir nima desanglar, qofiyaga to'g'ri keladi. Iltimos, bunaqa ishlarni keragi yo'q. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Mayli, mani so'kasizmi, boshqalardan meniki-ku mayli. Biz kichkina odammiz, lekin jamiyatimiz uchun foydasini tegizayotgan, harakat qilayotgan yaxshi insonlarni u yomonlab ertaga o'sha arzimagan ishonchli haqiqatni ham ana xuddi shag'amga o'xshabdi. Misol, shag'am yonib turibdi-da, ya'ni eriyapti shag'am. Ishoninglar, odamlarni sabri ham xuddi shunaqada. Men shuncha harakat qilaman deydi-da, bular bir tinga olmas ekan deydi. 1000 ta odam bu yoqdan sen yaxshisansa, 1000 ta odam bu yoqdan yomonsan deb tursa ham haligi shag'am erib boraveradi. Tushunasizlarmi? Diliga, ko'yniga tegadi o'sha inson. Yo'q, qaytanga ko'yniga tegib emas, yaxshi gapirib, agar bir nimasi yoqmasa, "Ukam, mana shu narsang yoqmadi mana shu narsang, shuni to'g'rilashga harakat qilib ko'r" desa, juda ham yaxshi bo'ladi. Haqiqatan ham hozir Rasul Kusherbayev temasidan sal chalg'ib qoldimi? Kelinglar, Rasul Kusherbayev temasiga o'taylik, keyin boshqa efir qilaman. Juda yaxshi gapiradigan gaplarim bor. Mayli, o'sha videodan keyin kim nima desa deyursin, men roziman. Rasul Kusherbayev masalasida hozir internetda millatchilik masalasi ko'tarilib ketdi. Endi bitta narsa, u millatchilik boshqa unaqa narsa kerak emas. Avvalambor Allohdan qo'rqish va Allohga iymon keltirish, uni rasuliga iymon keltirish degan narsani tushungan odam millatchilik qilmaydi. Ya'ni har bir musulmon inson bu bir millat. Ibrohim Halilulloh millatidan bo'ladi. Dunyoda u qozoq bo'lsin, u rus bo'lsin, u karis bo'lsin, u boshqa bo'lsin, shu davlatda tug'ilib o'sdimi, uni millatiga yopishishi keragi yo'q. Chunki meni yoshligimdan juda ko'p millatchilik qilishgan menga. Men chiqib qozoqcha gapiraman, men chiqib ruscha gapiraman, men chiqib qirg'izcha gapiraman. Sen aytasan o'zbekmisan deydi. Sen kimsan o'zi deydi. Olib, ana yoshlikda o'riz deb haqorat qilishardi. Men toza o'zbek emasman. Mana otamni onasi rus, onamni onasi rus. Undan tashqari yana bir ikkita millatlar aralashib mana shunaqa bir kasha bo'lib chiqib kelganman. Lekin pasportimga katta qilib o'zbek deb yozib qo'ygan. Qozoq deb yozib qo'yganda ham xursand bo'lardim. Tojik deb yozib qo'yganda ham farqi yo'q. Gap u pasportga yozilgan millatda emas, musulmon millati bo'lib turib, o'sha musulmon xalqi uchun qilayotgan harakatida. Men u yoq tarafga ham, bu yoq tarafga ham chaqirib qo'ygan bo'lardim, iltimos. Bu narsani bizning jamiyatimizda keragi yo'q. Bizning jamiyatimiz shakllanishi uchun millatchilik qilib, bu qilib har xil ig'vo narsalarni tarqatish keragi yo'q. Chunki internet tarmog'ida hozirgi kunda bu masalalarni ko'tarib ikki tarafdan ham juda ham ko'p gap so'zlar bo'lyapti. Ikki tarafda ham meni yaqin insonlarim bor. Ikki tarafdagilarni ham ko'pini hurmat qilaman. Prosta millatda agar kovlab chiqsak borku, hammamiz kovlab chiqsak qaysidir jihatdan qattandir qanaqadir har birimizda bir minus bo'lib ketib qolgan tarafi bo'ladi. Ya'ni qaysidir millat qo'shilib qolgan bo'ladi. Shuning uchun iltimos bu narsalarni to'xtatinglar. Rasul Kusherbayevga yordam kerak bo'lsa, qanaqadir qo'llab-quvvatlash kerak bo'lsa, biz tayyormiz. Hozirgi kunda prezidentimizga shunaqa insonlar kerak. Xalqqa ham kerak. Shuning uchun biz всегда поддержкада. Elparvar jamoasi tayyor. Faqat bu narsadan juda katta narsalarni uyushtirishi kerak yo'q deb hisoblayman. Sababi qanaqadir noto'g'ri ish boshlanib ketsa, mana o'sha Rasul akani o'zlari ham, men yozib qo'ydim nomani, o'zlari ham bu masalani ko'tarib chiqarlar. Va albatta shakal degan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar Rasul akadan so'rab qo'ygan bo'lardik. O'sha insonni ochiqlab familiya otini aytsalar-da, biz ham bir gaplashsak o'sha insonlar bilan. Biz ham bir o'zimizning fikrimizni bildirsak. Shakal degan so'zni ma'nosini biladimi o'sha odam? Qay darajada o'zini zo'r deb hisoblayapti?
Endi gap zo'rlikda ham emasu, bir insonni shakal deyish noto'g'ri. Men-ku sal og'zishaloqroq bo'laman. Buni juda ko'pchilik biladi. Bu narsani yashirmayman. Bir xil payt ayollar bormi, boshqa bormi suv ko'radigan odatlarim bor. Bu meni minusim. Lekin men o'sha payt o'zimga o'zim yo boshqaga emas, o'sha meni haqorat qilgan odamlarga shu narsani javob qaytaraman. Endi salom berib shakal degan so'zni eshitgan odam menimcha qanaqa holatga tushishini ko'pchilik bilsa, tushunsa kerak. Shuning uchun bu masalani to'g'ri qilib ko'tarib, o'sha qonuniy taraflama kim nima degan bo'lsa, shu narsani olib chiqish kerak-da, sudebniy protsess orqali bu ishni hal qilish kerak. Albatta ko'pchilik kimni qo'llab-quvvatlashi qanaqaligini biladi. Bu yerda tarafchilikda emas, men taraf bo'layotganim yo'q. Na Rasul Kusherbayev, na boshqa. Bu yerda maqsad yaxshi insonlarni qo'llab-quvvatlash. U qaysi tarafdan bo'lishidan qat'iy nazar. Shunaqa. Boringlarga shukr sizlarni efirni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Hozir yana bitta efir qilaman. Kiraman deganlar kirsin. O'sha yerda agar bu savollar bo'lsa, jonli ravishda savollarga javob beraman. Bir ikkita qo'shimcha o'zimni gapirmoqchi bo'lgan gaplarim bor. Shularni ham qo'shib o'taman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar oqibatimiz yo'qolmasin. Chunki oqibatni o'zi qidirib topish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Men oldin shu yoshlik paytim bundan 15 yil oldingi holat bilan hozirgi holatni solishtirsam, haqiqatan ham kim nima desin, menga farqi yo'q. Jamiyatimiz juda ham chuqur yamaga tushib ketibdi. Boringlarga shukr.